Rostonda ham koronavirus yuqtirish hollari ko'payib borar ekan, mamlakatda favqulodda vaziyat e'lon qilingan va aksar o'rta, kichik bizneslar faoliyatini vaqtinchalik to'xtatgan. Bu esa ishsizlar soni ortishiga va kundalik haq olib, ro'zg'or tebratib kelgan insonlarning daromadi ozayishiga sabab bo'lgan. Moddiy tomondan qiyinchilik bo'ldi, bo'lyapti. Endi boshqa ilojimiz yo'q endi. Nima ham qilamiz? Ochiq bo'lganda tirikchiligimiz o'tar edi. Rasmiylar karantin paytida odamlar oziq-ovqat bilan ta'minlanishini, davlat ularni e'tibordan qoldirmasligini va'da berib keladi. Biroq davlat yordami hammaga ham yetib bormayapti. Biz oilaga davlat tomonidan yordam berilgani yo'q. Bungacha davlat zaxirasidan ajratilgan ularni kam ta'minlangan oilalarga yetkazib berishda kamchiliklar bo'layotganini faollar keskin tanqid qilgan. O'sh shahar hokimi Tog'laybek Sarbashev davlat tarafidan berilayotgan yordam sifatli bo'lishi kerakligini ta'kidlaydi. Men bor buni aqcha beryapti, mamlakat tomonidan aqcha beriladi. Ammo misol 10 so'mdan o'tsa, ular bir 5 so'mni buni arzonroq olib kelib berish kerak. Endi qolgandan yaxshi tomoq tesh kiribdi desa, biroz bo'lib turib, ana buni biroq yordam bo'lib bergan yo'qda, mamlakatniki bu, mamlakat berayotgan. Shuncha sizlar qachon qarab olasiz. Bugun kunda hukm surayotgan karantin va iqtisodiy inqiroz paytida muhtojlarga yordam berish maqsadida tashkil etilgan xayriya jamg'armalari va faollar kam ta'minlangan oilalarga oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib bermoqda. O'shdagi rahmat guruhi 2013-yilda mahalliy yosh faollar tashabbusi bilan muhtoj oilalarga yordam berish maqsadida tuzilgan. Guruh a'zosi Iskandar Sattarovning so'zlariga ko'ra, ular har yili Ramazon oyida kam ta'minlangan oilalarga iftor paketlarini tarqatadi. 2019-yilgacha moddiy jamg'armani biz Ramazon oyining 15-igacha to'plardik. 15-idan keyin shu hayitga oxirgi 15 kunida iftor paketlarini kunda tarqatardik. Bu yil 2020-yili koronavirus tufayli, karantin tufayli qiynalgan, muhtoj bo'lgan oilalar ko'payib ketgani tufayli biz ertaroq yordam berishga harakat qildik va Ramazonni birinchi kunidan, ba'zi Arafa kunidan boshlab tarqatishni boshladik. Rahmat guruhining bir iftor paketi 20 dollarga yaqin oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat. Guruh a'zolari bugungi kungacha 1000 ta muhtoj oilaga yordam bergan. Bundan keyin ham yana shuncha oilaga ko'mak ko'rsatish rejalashtirilgan. Rahmat guruhining xayriya ehsonlari faqat iftor paketlari bilan cheklanmaydi. Yetimxonalarga ham yordam beramiz. Undan tashqari, qish mavsumi kelayotganda sovuqdan qiynalgan oilalarga yana shu qo'limizdan kelganchalik ko'mir bilan yordam berishga harakat qilamiz. Ya'ni demoqchimanki, biz qayerda shu muhtoj bir oilalarni, muhtoj odamni ko'rsak, qo'limizdan kelsa yordam berishga harakat qilib kelyapmiz.